Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Online reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun sizlarning e'tiboringizga yangi bo'sh ish o'rinlarini havola qilamiz. Shuningdek, sizlarga ajoyib yangiligimiz bor. Bugun sizlarning qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan kanalimizda 10 000 ta obunachi bo'ldik. Barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu videomizni savob uchun ish izlayotgan yaqinlarimizga Opa singil, aka ukalarimizga birgalikda tarqataylik. Kanalimizga albatta podpisatsiya va like tugmalarini bosishni unutmang. Qani boshladik. Yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishing. Toshkentda ish bor. Omborxonaga ishchi yigitlarni ishga taklif qilamiz. Qizlarni ham ishga taklif qilamiz. Og'ir yuk yo'q. Oylik maoshi 1 million 600 ming so'mdan 1 million 800 ming so'mgacha. Tushlik ishxona hisobidan beriladi. Murojaat uchun telefon 99 893 640 88 23. Manzil Toshkent shahar, Chilonzor tumani. Farg'ona viloyatidan ish so'raganlar uchun ish bor. Avtomoykaga tajribali yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Tushlik bizning hisobimizdan beriladi. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 99 891 677 67 76. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumani. Kommentariyalarda Andijondan ish chiqaring deb so'raganlar ko'p edi. Mana Andijondan ish. Poyabzal ishlab chiqarish sexiga zagatovshik yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 890 207 7500. Manzil Andijon shahri 8-chi damaz oxirida joylashgan. Surxondaryoda ish so'raganlar uchun ish bor. Halol va chaqqon yigit-qizlarni savdo agenti lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ish staji kamida 1 yil bo'lishi kerak. Shahar hududini yaxshi bilishi lozim. Ish vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. Oylik maoshi suhbat asosida kelishiladi. Shu sohada ishlab ko'rmaganlar bezovta qilmasin. Soat 18:00 dan keyin telefon qilmang. Murojaat uchun telefonlar 99 890 720 68 53 99 897 351 51 11. Manzil Surxondaryo viloyati. Toshkent shahri Olmazor tumanida ish bor. Zudlik bilan klinikaga 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan hamshira qizlarni ishga taklif qilamiz. Qilinadigan ishlari telefonda mijozlarga javob berishi, Telegram kanalimizni yuritishi, kelgan mijozlarga yordam ko'rsatishi shart. Shuningdek, tibbiyot kollejini bitirgan bo'lishi lozim. Ish vaqti soat 8:00 dan 16:00 gacha. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon
99 890 175 77 94. Mənzil Toshkent şəhri Olmazor tumani. Urgan shahridagi firmaga 20 yoshdan 30 yoshgacha reklama marketingiga tushunadigan va o'z avtomashinasiga ega yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 3 million so'm va benzin puli qo'shib beriladi. 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan operator qizlarni ham ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'mdan 3 million so'mgacha. Mehnat daftarchasi yuritiladi. Murojaat uchun telefon 99 891 431 6777. Soat 10:00 dan 19:00 gacha qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Urgan shahri. Aydın Xorazm elektr tovarları do'koniga malakali buxgalterlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi suhbat asosida kelishiladi. Murojaat uchun telefon 99 899 942 9690. Manzil Urgan shahri. Paxta terimiga terimchi ayollarni ishga taklif qilamiz. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 99 899 015 44 18. Manzil Yangi Bozor tumani, Uyg'ur qishlog'i. Sotuvchi qizlarga ish bor. Darital savdo majmuasidagi parfumeriya do'koniga sotuvchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 30 ming so'mdan 40 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 890 558 32 63. Manzil Urgan shahri. Urgan shahrida joylashgan korxonaga malakali ish stajiga ega bo'lgan tokerlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99 890 558 54 00, 99 899 215 28 88. Manzil Urgan shahri, Sanoatchilar ko'chasi. Hurmatli kanalımız a'zolari, bugünge tayyorlagan yangi bo'sh ish o'rinlari shulardan iborat edi. Sizga ham ish kerakmi? Unda kommentariyada yozib qoldiring. Biz siz yozgan viloyat yoki tumanlardan bo'sh ish o'rinlarini chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosishni unutmang. Shuningdek, yana bir bor bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Keyingi videolarda görüşkünce, xayr, sağ salamat bo'ling.